oila, muqaddas dargoh. Birgina shu muqaddas so'zi oilaga bo'lgan munosabatimizni to'la anglatadi. Zotan millatning ertangi kuniga dastlab oilada poydevor qo'yiladi. Unda hayotning davomiyligini ta'minlovchi avlod shakllanadi. Darhaqiqat, yoshlik umrimizning mazmunini, qo'yingki, butun hayotimizni belgilab beruvchi shunday bir nozik pallaki, bu davrda biz yaqinlarimizning, ota-onamizning alohida e'tiboriga ehtiyoj sezamiz. Xalqimiz azal-azaldan farzandni to kamolga yetkazgunga qadar uning ta'minoti, ta'lim tarbiyasi va bilim olishi, kasb-hunar egallashiga, umuman yetuk inson bo'lib kamol topishiga alohida e'tibor qaratib kelgan. Nega deganda, farzandlar zirol suvga o'xshaydi. Suv qaysiki idishga solinsa, shu idish shaklini olganidek, bolalar ham ota-onadan olgan tarbiya bo'yicha shakllanishi ham hech kimga sir emas. Shuning uchun farzand tarbiyasiga g'oyatda mas'uliyat bilan yondoshish muhim omil ekanini unutmaslik joiz. Ulug' alomalardan biri shunday aytadi: bola tarbiyasi eng muhim ishlardandir. Farzand ota-onaga omonat. Bola qalbi pok, nozik, sodda va har qanday naqsh va suratdan xoli gavhardir. Unga qanday naqsh solinsa, shunga ko'ra shakllanadi. Ekkan tomonga egiladi. To'g'ri. Biron bir bola katta bo'lsam jinoyatchi bo'laman deb niyat qilmaydi. Shuningdek, hech qaysi ota-ona farzandining jinoyatchi bo'lishini istamaydi. Shunday ekan, bugun hali o'qib, o'rganib, ilm egallaydigan yoshda, jinoyat ko'chasiga kirib qolayotgan yoshlarning jinoyatlariga kim yoki nima sabab? Ehtimol moddiy nochorlik, ilojsizlikdan deyish mumkindir, ammo bularning barchasi bahona bo'lib qolaveradi. Mehnat qilaman, oilamga haloldan rizq yediraman degan insonga ish topiladi. Shu kabi og'irning ostidan, yengilning ustidan yurishni ko'zlagan qo'shtirnoq ichidagi qahramonlarimiz oson yo'l bilan momay daromad topish ilinjida avvaldan o'zaro til biriktirib, bir guruh tarzida 2023 yil 7 mart kunidan 8 mart kuniga o'tar kechasi Guliston shahar Taraqqiyot mahallasi hududida joylashgan eski dehqon bozoridagi do'kon va zargarlik ustaxonalarini talon-taroj qilayotgan vaqtda jinoyat ustida qo'lga olinadi. Joriy yilning 7 mart kunidan 8 mart kuniga o'tar kechasi 3 nafar shaxslar oldindan jinoyat til biriktirib, Guliston shahri Taraqqiyot mahallasida joylashgan zargarlik savdo do'konlari hamda telefon do'koniga g'ayriqonuniy ravishda kirib, u yerda bo'lgan o'zgalarning mol-mulklarini yashirin ravishda talon-taroj chiqarayotgan vaqtida IIB hamda mazkur dehqon bozori qorovul tomonidan voqea joyida ushlangan. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 3 qismi A bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlanilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, ismlar shartli o'zgartirilgan. Akrom, ikki tanishi, Daler va Botir bilan birga jinoiy maqsadlarini amalga oshirish uchun oldindan o'zaro kelishib, Guliston shahriga kelib, eski dehqon bozoridagi tilla buyumlar do'konining qulflarini o'zlari olib kelgan pichoq yordamida buzib kirib, tilla taqinchoqlarni olib chiqadi. Undan keyingi manzil do'kon omborxonasi bo'lib, u yerdan ham narsa buyumlarini olib chiqadi. Bundan so'ng yana tilla do'koniga kirib, tilla tozalagich uskunasini yashirin ravishda olib chiqadi. Undan keyingi manzil yana tilla do'koni bo'lib, bu yerdan ham tilla va kumush taqinchoqlarni yashirin ravishda o'zlashtiradi. Shundan so'ng telefon qurilmasi va jihozlari do'koniga kirib, smartwatch, rusumli qo'l soati va telefon jihozlarini olib chiqib ketayotgan vaqtda bozor qorovuli ko'rib qolib, guruhning jinoiy faoliyatiga barham beradi. Oqshom 3dan 40 minut o'tganlarda o'tirdim, shubhali bir ikkita bolalar yurganini ko'rdim. Xonamdan chiqdim, fonarda yoqdim. Ular magazinlarning orasiga o'tdi. Kim meni bu yoqqa keldimda yoqdim. Qaytdi. Orqaga qaytdi. Valik unda aynalib o'taman deb nima qildim? Ungacha ular Bek choyxonasi ko'chasidan maydon baqirib yugurdi. Ikkita bola. Keyin to'xta deb quvdim. Mayda Gulbozorda bir ikkita bolalar bor edi. Shular bilan borib ikkita edi, bittasini ushlab keldim. Narada yana bittasi turibdi ekan. Ana ikkita bolaga aytib, ana shu bolam borib so'rachi, kim ekan dedim. Dedim, ikkala bola bor. U bolani ham ushlab keldi. Salafani bor qo'lida, ichida telefonlar bor. Keyin 102 ga telefon qildim. Ikki mashina militsiyalar keldi. Ab ketishdi. Ha, so'nggi pushaymon o'zingga dushman deganlaridek, hozir mazkur yigitlar ayblanuvchi maqomida, sudning qora kursisida, yaqinlari, yoru birodarlari oldida bosh ham bo'lib, afsus bilan o'tirishini avvalroq o'ylab ko'rishganida edi. Oilaviy sharoitim og'irda,
Özüm ham ahmoq edim, o'sha uyimdan chiqmasdan o'tirishim kerak edi. Uchta zargarlikka kirdik. Keyin bitta kiyimamga kirdik, bitta telefon bozoriga bordik. O'sha bozordan planshet oldik. Men zargarlikda, zargarliklarda anmoqda kumush yuziklar o'shanaqalarni oldi. Keyin shuni qovul ko'rib qoldi. Hozir qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? O'ylamay bosilgan qadamning qaltis oqibatlarini, afsuski, har qadamda kuzatishimiz, xulosa qilishimiz mumkin. Xalqimizda topib aytilgan naql bor. Qilmish qidirmish. Jinoyatga jazo muqarrardir. Detektiv janrida ham salmoqli asarlar yaratgan atoqli adib Tohir Malik bir asarida shunday yozadi. Hech kim jinoyatchi bo'lib tug'ilmaydi. U oilada, atrof-muhit ta'sirida shunday shakllanadi. Farzand jinoyat qilsa, ota-onasini jazolash kerak. Chindan ham, agar oilada ota-onalar farzandining taqdiriga, tarbiyasiga bee'tibor bo'lmaganda, uning vaqtini qayerda, qanday insonlar bilan o'tkazayotganidan, sheriklarini qanday insonlar ekanligidan xabardor bo'lishganida, vaqtida tartibga, to'g'ri yo'lga solishganida, qolaversa, bir bolaga yetti qo'shni ota-ona deganlaridek qo'ni-qo'shni, mahalla ahli loqaytlikka, befarqlikka yo'l qo'yishmaganida edi, hozir xato ustiga xato bo'lmas. Yosh yigitlarning navqiron umri panjara ortida o'tmas. El yurt, mahalla ko'y oldida mazlum bir suratda qatti egilmas edi. Afsus, ming afsus.